glas pro taqdim etadi 15 yanvar kuni taqdirlash marosimi tashkil etildi ushbu kunda faol xodim va xodimalarga tashakkurnomalar topshirildi shu qatorda hamkorlikda ishlab kelayotgan hurmatli mijozlarga tashakkurnomalar va televizorlar sovg'a sifatida topshirildi glass pro rahbariyati xodim tomonidan alohida maxsus sovg'alar ham topshirildi ya'ni ancha yildan buyon hamkorlik qilib kelayotgan hurmatli qadrli mijozlarga umraga ikki kishilik yo'llanmani sovg'a sifatida taqdim etishdi bunday aziz va xayrli sovg'ani qabul qilishgan mijozlar o'z xursandchiligini va minnatdorchiligini bildirib o'tishdi og'aynilar tabriklayman martabangiz mundan ham ulug' bo'lsin aka ukala sizlarga katta <imitation> <imitation> rahmat shunchalik <imitation> xalqni ish bilan ta'minlab qo'yganingiz sizlarni orqangizdan yana shuncha xalq sizlardan mahsulot olib ular ham oilasini boqib o'tiribdi katta rahmat bolalar bunday xursandchilik kunda glaspro o'z mijozlariga madaniy hordiq olishliklari uchun xorazmning taniqli san'atkorlari va shu qatorda raqqos va raqqosalar o'zlarining har xil yo'nalishdagi raqslari bilan xizmatda bo'lishdi bugungi taqdirlash marosimi kunida eng hayajonli daqiqalardan bo'lmish yoki ya kutilmagan yangilik desa ham bo'ladi ya'ni glass pro yangi ikki ming yigirma uchinchi yil uchun maxsus yangi aksiyalarni e'lon qilishdi glass pro bilan hamkorligingiz bundan ham ziyoda va xayrli bo'lsin